Diqqat, shoshilinch xushxabar. Endi 18 yoshga to'lgan bolaga 3,5 ming dollardan pul beriladi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videosiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan qo'llaringiz Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat qiling, 2024-yildan boshlab har bir tug'ilgan bolaga bankda hisob raqam ochiladi. Hisob har yili tovar sektori hisobidan to'ldiriladi va 18 yoshdan boshlab pul yechib olish mumkin bo'ladi. Voyaga yetganda bu miqdor taxminan 3,5 ming dollarni tashkil qiladi. Ular ta'lim yoki uy sotib olishga sarflanishi mumkin. Ushbu qonun qo'shni Qozog'iston davlatida joriy qilindi.